O'tgan yil oxirida foydalanishga topshirilgan GTL Uzbekistan zavodida kuni kecha yana bir yirik quvvat sintez gaz ishlab chiqarish qurilmasi ishga tushish arafasida ekani haqida xabar bergan edik. Ushbu mega loyiha o'zining mahobati, imkoniyati, ishlab chiqarish salohiyati bilan xalqaro hamjamiyat, dunyo energiya bozori mutaxassislari nigohini jalb etgani bor gap. Umumiy qiymati salkam 3,5 milliard AQSh dollarini tashkil etadigan yirik quvvat haqida navbatdagi maqolani Fransiyaning energiya dunyosi deb nomlangan nufuzli saytlardan biri jamoatchilik e'tiboriga havola etdi. Sohaga ixtisoslashgan maxsus elektron nashr mamlakatning janubi-sharqida foydalanishga topshirilgan GTL Uzbekistan zavodi shov-shuvli voqea ekani, unda gazni chuqur qayta ishlash evaziga yiliga 1,5 million tonnagacha kerosin, dizel, yoqilg'isi, nafta va suyultirilgan gaz ishlab chiqarilishini ushbu sanoat maydonchasi O'zbekiston rahbarining yashil iqtisodiyotga o'tish tashabbusi doirasidagi rivojlanish tendensiyasiga to'liq mos kelishini e'tirof etgan. Ya'ni zavodda ekologiya masalasiga jiddiy ahamiyat qaratilayotgani, texnologiyalar xalqaro talablar, me'yorlar va standartlarga to'liq mos kelishini, GTL mahsulotidan foydalanilganda atmosferaga chiqadigan zararli moddalar an'anaviy yoqilg'iga qaraganda 40% kamayishini, aniqrog'i havoga 13 ming tonna karbonat angidrid chiqishining oldi olinishini alohida tilga olishgan. Maqolada zavodning ulkan eksport imkoniyatlari, kompleksdagi 4 ta ishlab chiqarish obyekti, investitsion loyihaning jahonga mashhur hamkorlari, xususan texnologik sheriklar Janubiy Afrikaning Sasol va Amerikaning energetika giganti Chevron kompaniyalari ekaniga ham urg'u qaratilgan.